xullas, mana shu birinchi bosqichi. Mana shu yerda vahobiylik da'vati ham, saudiylik davlati ham bir to'xtaydi. Va yiqiladi, ya'ni tamom bo'ldi, shu yerda musulmonlar Misrdan kelgan askarlar Daraiyani egalladi. Yiqitildi Saud davlati, unga qo'shib shu davlatga ruhiy tirgak bo'lib turgan vahobiylar ham qamalingan. Endi ikkinchi davr boshlanadi vahobiylarda shu yerda va saudiylarda ham. Usmoniylar mana shu Najd ulkasiga kirib kelgandan keyin oradan 7 yil o'tadi. Va vahobiylar tinchitilgani bilan bu yer tinchimaydi. Chunki arab zoti o'z urushqoq xalq. Aksincha saudiylar bilan vahobiylar bu yerda tinchitib o'tirgandi. Usmoniylar o'zlariga tobi bo'lgan Misr askarlari orqali Saud mintaqalarini iblolmaydi. Chunki hamma yoqda qabilachilik, qabilalar bir-biri bilan urush, kim-kimning gapiga kirmaydi. Jaholat hukmron bo'lib ketgan. Keyin o'sha Muhandoxob oilasidan boshqa bir tuzuk quruq ularda iplab turadigan odam ham topilmagan. Ana shu uchun hozir ko'ramiz, Usmoniylarni o'zi yana Saudiylar bilan vahobiylar olib keladi. Faqat o'sha shartlar bilan, bizga itoat qilasan, qarshi chiqmaysan degan shartlar bilan. Usmoniylar valisi Daraiya imoratini, ya'ni shu sobiq vahobiylarni Saudiylarni poytaxtini Ibn Ma'mar degan odamga topshirishdi. Va uyurlarni Ahso mintaqasiga tobi deb qo'yishdi. Ahso mintaqasi hozir Saudiyani sharqidagi Kuvaytga yaqin joy. O'shiga tobi qilib qo'ydilar. Ahsonning amiri Ibn Urayar degan odam edi. O'sha Kuvayt tomonidagi hokimlardan bo'lgan xullas bu. Usmoniylarga tobi. O'shanga mana shu yerlarni boshqarishlikni topshirib qo'ydi Usmoniylar. Va keyin bu arada Saudiylardan qochib ketgan Turki ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Saud bor edi. Muhammad Saud navarasi bu. Daraiya mintaqasi yiqilganda qochib ketgandi u odam. O'sha nimalarga qatag'on boshlanganda Saudlar bilan vahobiylarga bu ham qochgan bo'lgan. Shu odam qaytib keldi keyin Daraiya mintaqasiga, ya'ni. Keyin unga Najd imorati boshqarish topshirildi, chunki o'sha yerda muhitlarni o'zi u qo'lga oldi 1240-yillarda. Riyod shahrini o'ziga poytaxt qilib oldi. Mana Usmoniylar o'zi keyin qo'yib qo'ydi. Ana shu Saudiylardan yana biri kelganida Turki ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Saud o'sha mintaqalarni boshqarayotganligini ko'rib, shu boshqarilyapti, yaxshi deb o'zlari qo'yib qo'ydi Usmoniylar. Mana shu bilan mana aytdik, Saudiylarga Riyoz poytaxt bo'lib qolgan. Keyin shundan keyin Sheyx Abdurrahman ibn Hasan ibn Muhammad ibn Abdulvahobni ham qamoqdan qo'yib yuborishdi 1241-yilda. Kim bu? Muhammad Vahobni navarasi, Kitobut Tawhidni sharh bergan va boshqa Muhammad Vahobni asarlarini, qo'l yozmalarini kitob qilib chiqargan, o'sha Muhammad Vahobni yo'lini tarqatgan odam navarasi Muhammad Vahobni. Shu ham qamoqda edi. Saudiya davlati yiqilgandan keyin o'sha qamalingan vahobiylar asnosida shu kishini ham qamalingan bo'lgan. Ahli sunna shayxlaridan shu. Mana shu qamoqdan chiqarib olishdi o'zlari Usmoniylar. Nimaga? Chunki aytyapmiz u. Shular boshqarolgan. Siyosiy jihatdan ham, diniy jihatdan ham arablardan shular iplolgan. Qohirada qamoqda edi shayx. Qohiradan chiqarib olishdi. Yana Najdga kelib diniy masalalarga o'z rais bo'lib qaytdi. Usmoniylar o'zi qildi shuni. Shuningdek 1243-yilda yuqoridagi Saud hokimi Riyozdagi Turki ibn Abdullahni o'g'li Faysal ibn Turkiyni ham qamoqdan qo'yib yuborishdi Qohiradan. Usmoniylar o'zi qo'yib yubordi uni ham. Uni garovga ushlab o'tirilgandi, otasi Turki Usmoniylar xilofatiga tobi bo'lib boshqaradimi yo'qmi? Ana shuni ko'rguncha o'g'lini qamoqda ushlab o'tirishgan Usmoniylar. Turkiyni qo'yib yuborishdi-ku. Turki bordi Riyozda poytaxt qilib haqiqatan Usmoniylarga tobi bo'lib davlatni yaxshi boshqarayotganligini ko'rgandan keyin Usmoniylar Qohiradan uni o'g'li bilan mana shayx navaralarini qo'yib yuborishgan keyin. Shunday qilib Faysal ibn Turki ham otasining yordamiga qaytdi Najd ulkasiga. Keyin otasi o'lgandan keyin, Turki o'lgandan keyin Faysal ibn Turki Usmoniylarga qoim maqom maqomida amir bo'ladi. Ya'ni Usmoniylarga tobi amir bo'ladi shu otasining o'rniga. Faysal ibn Turki Najd Riyoz mintaqasiga amir bo'lyapti. 1250-yillarda. Lekin haligi o'rgangan ko'ngil o'rtanmay qo'ymas deydimi? Ana shunga o'xshab arab zotida shu bir bog'ilik xilqati borda. Hammasi demas, albatta, lekin o'zi bor shu narsa. Ana shu o'g'il Faysal ibn Turki
Usmoniylar toatidan chiqdi keyin yana baribir. Shuncha gapdan keyin ham qarang. Indamay yursa qo'yadi Usmoniylar ham buni. Va u Usmoniylar itoatidan chiqqandan keyin Misrdagi Muhammad Ali Poshshoh Hijozdagi o'zining noibi Xurshid Poshshohga Madina amiriga buyurdi, unga bor, uni qo'lga ol degan. Faysal ibn Turkiy yana boshladi bu deganda. Ana shu odamlarni deb vahobiylik yomon ko'rinib qolgan. Buni hech kim inkor qila olmaydi, aytyapmiz mana bog'ilik qilgan haqiqatdan ham. Lekin kim qilyapti? Muhammad Vahob qilyaptimi? Yoki Muhammad Vahobni yonidagi Muhammad Saud qilyaptimi? Uni navarasini o'g'illari qilyapti bu ishni. Muhammad Saudni. Biz buni aytdik-ku. Morozlarning o'g'li Yazid nima ishlar qildi? Shuning uchun endi Yazidni uchun Morozlarni yomonlaymizmi? Shiyalar ham shunaqa qiladi. Yoki Harun Rashidni aytdik mana Islomdagi eng katta Abbosiy xalifalardan. U kishidan keyin o'g'illari nimalar qildi? Amin bilan Ma'mun bir-biri bilan urushib qancha fitnalar bo'ldi. Shuning uchun endi Harun Rashidni yomon ko'rmaymiz-ku. Bu ham xuddi shunday. Muhammad Muhammad Xobdi ham bu kishining yonidagi Amir Muhammad Saudni ham bu narsalarga aloqasi yo'q. Balki aytyapmiz mana o'sha Usmoniylar qamab mana bularni o'zi qo'g'irchoq qilib o'ynatmoqchi bo'lgani uchun arablarni bu narsaga nafsoniyat tegib, shuning uchun ular mustaqil bo'lishga harakat qilavergan. Shunday qilib mana unga askar jo'natildi 1253 yilda. Mana o'sha Dahlon zikri qiladi o'sha tarixida buni. Xurshid Najidga keldi. Xurshid kim? Madinani hokimi Usmoniylarga tobi bo'lgan. Va u bilan Xurshid bilan Faysal ibn Turkiy o'rtasida urush bo'lib o'tdi. Qattiq jang bo'ldi, ko'p qatlomlar bo'ldi. O'rtalarda urush uzoq muddat davom etdi, oxiri Faysalni qo'lga olindi. Va Dar'iyaga, Riyozga va boshqa joyga ham Xurshid yana egalik qildi. Keyin Faysalni Misrga jo'natishdi Muhammad Ali podshohga 1254 yilda. O'shanda Xurshid podshohning yonida Xolidbek ibn Saud ibn Abdulaziz ham bor edi, mana qarang. Saudiylardan oilasidan ba'zilari Usmoniylarning amirlari Xurshid podshohning yonida turib urushyapti o'zlarini Saudiylarga qarshi. Faysal ibn Turk as-Saudiyga qarshi Xurshidning yonida yuqoridagi kim dedik? Xolidbek ibn Saud ibn Abdulaziz as-Saudiy. O'sha urushyapti. Saudiylarga qarshi. Bu Xolid o'zi Ibrohim podshoh 1233 yillarda Najidni bosgan paytida yosh bolaligida asir qilib olib ketilgandi. Usmoniylar qo'yinda katta bo'lgan xullas bu Saudiy. Usmoniylar uni o'zi yetishtirib, o'zlariga tobi hokim qilmoqchi bo'lgan Saudiyaga. Haqiqatan bu rejalari foyda berdi Usmoniylarga. Ana shu bolani asir qilib olib ketib Saudiylarga ketdim. Uni o'zlari yetishtirib chiqardi Xolidni. Misrda katta bo'ldi bu Xolid. Misr podshosi Muhammad Ali boshi uni yaxshi ko'rib qoldi. Keyin o'zi uni oxiri ana ota-bobolarining diyori Najidga amir qilib qo'ydi. Mana Usmoniylar o'zlari Saudiylarga davlat qurib beryapti, qarang. Keyin shunchidan o'sha Xurshidga qo'shib jo'natgandi Muhammad Ali podshoh Saudlarni mintaqasiga, mana shu Xolidbek Saudiyni. Unga katta oyliklar chiqarib bergandi. Seni o'zim hokim qilaman. Shu ota-bobolarning o'lkasiga deb. Xurshid podshoh Faysal ibn Turkiyni qo'lga olib, uni Misrga jo'natgandan keyin o'sha Muhammad Ali podshohning buyrug'i bilan yuqoridagi Xolid ibn Saud as-Saudiyni Riyozga amir qilib qo'ydi. Saudiylarga yangi amir qildi, ya'ni. Va unga ishlarni o'zi tayyorlab berdi. Shu bilan uni ishi barqaror bo'lib qoldi keyin. Xolid taxtga o'tirdi, ya'ni. Bu ham Saudiy. O'sha Muhammad ibn Saudning zurriyotidan bu ham. Xurshid podshoh keyin askarlarni qaytib olib ketdi. Xolid ibn Saud 2 yil davlat boshqardi. Lekin uning zamonida davlat istiqomatda turmadi va ahli Najd rozi bo'ladigan yo'ldan yurmadi. Ya'ni arablar Usmoniylar qo'lidagi qo'g'irchoq podshohni xohlamagan. Bu Saudiy bo'lgani bilan hali inkubatordan chiqqan Saudiyda bu ham. Arablar mustaqil Saudiyni xohlagan. O'sha Najd mintaqasidagi arablar. Ana shuning uchun bunga qarshilik qilaverdi xalqlar. Va unga bir odam qo'zg'olon qilib chiqdi. Ya'ni Xolid ibn Saudga Abdulloh ibn Sinyon degan odam qo'zg'olon qilib chiqqanda inqilob qilaman deb butun Najd aholisi unga bayat berdi. Qo'zg'olon qilsang, sizning tarafingda turamiz degan. Nimaga bayat beryapti aholi? Demak, aholi ham Usmoniylarni yomon ko'rib qolgan.
nimaga yomon ko'radi? Chunki qancha qatlomlar qildi Najdda. Aytdi-ku, Najd o'lkasini o'zi buzib yuborib, Dar'iyani xossatan dedik. Aholisini boshqa yoqqa surgun qilib, Misrdan kelgan askarlar aholiga ozor berib qo'ydi. Shuning uchun ham odamlar yomon ko'rib qoldi Usmoniylarni. Bu juda ham nozik narsada xalqlarni boshqarish. Bitta xato qilsangiz, yiqiladi shu bilan hammasi. Ana shunaqa qilib nafratini qo'zg'ab qo'ymaslik kerak edi Usmoniylar, arablarda ya'ni. O'zi bir nafsoniyatga tegadigan narsa arablarni turklar kelib boshqarib yurishligi. Ayni ustiga unaqa qilib o'ldirib so'yib qilgandan keyin batariqa alo yomon ko'rib qolishiga sabab bo'ldi. Endi mana shundan ibrat olamiz qiling. Hech qachon inkubatordan chiqqan odam bilan bir mintaqani boshqarib bo'lmaydi. Lekin nodon mana shu hozirgi zamondagi din dushmanlari shuni tushunmaydi. Masalan, inkubatordan mulla chiqaradi. O'ylaydiki, o'sha bilan xalqlarni boshqaraman deb o'ylaydi. Bekor gap. Hech qachon xalq mustaqil bo'lmagan odamga qoniqmaydi. Xalq kimga qoniqadi? Mustaqil odamga qoniqadi. O'zini ixtiyori bilan gapira oladigan, o'zini ixtiyori bilan o'zini fikrini ayta oladigan odamga ergashadi xaloyiqlar. Bu befoyda siyosat, lekin bular tushunmay ana shu narsani qayta-qayta qilaveradi. Keyin xullas, bu xabar, ya'ni Saudiyada odamlar yuqoridagi Xolid Saudiyga bo'ysunmay inqilobchi Abdulloh ibn Sinyon degani chiqqan xabari qamoqda yotgan sobiq Saudiyaning hokimi Faysal ibn Turkiyga yetib bordi. U Misrda qamoqda edi u. Ana shundan keyin Faysalda umid paydo bo'ldi. Yana qaytib borsam, boshqarsam bo'lar ekan menam degan. Misrdan qochishga harakat qila boshladi qamoqdan. Najdga chunki borsa Najd aholisi shu Faysalga o'xshagan podshohni kutib turibdi-da o'zi mustaqil podshohdi ya'ni. Va Najdga boramanda ana qo'zg'olonchi Abdulloh ibn Sinyondan taxtni olib olaman deb reja qildi. U qamoqdan qochishiga Abbos podshoh ibn Tusun podshoh ibn Muhammad Ali podshoh yordam berdi. Ya'ni o'sha Misrdagi podshoh Muhammad Ali podshohning nevarasi bu. Abbos podshoh yuqoridagi Faysal ibn Turkiyga Misrdan qochib ketishligiga yordam beryapti. Nimaga yordam beradi? Chunki bu ikkalasi do'st bo'lgan. Abbos podshoh bilan Faysal ibn Turkiy, Saudi. Va keyin Abbos podshoh o'ylaganki, men buni qochirib yuborsam Faysal ibn Turkiyni Saudiyaga borib hokim bo'lsa, bir kun kelib men ham Misrga podshoh bo'lganimda keyin bu meni tarafimda turib yuradi deb o'ylagan. O'ziga manfaat bor uni qochirib yuborishda. Ana shu uchun buni hozir Faysal ibn Turkiyni Misrdan qamoqdan qochirib yuboryapti. O'sha paytlarda Misr podshohligi Muhammad Ali podshohning qo'lida edi va uning o'g'li Ibrohim podshohning qo'lida edi. Abbos podshohiga esa hech narsa berilmagan edi. Mana ana shu joyda muammo bor. Abbos podshoh shunchidan bu hozir o'zini bobosi Muhammad Ali podshohni muxolifi Faysal ibn Turkiyni qamoqdan qochirib yuboryapti. Menga hech narsa bermasanglar, men sizlarga deganda. Aslida unga hech narsa berilmagani bilan bobosi Muhammad Ali podshoh yaxshi ko'rardi uni. Abbos podshohni. Va davlatda gapi o'tadigan odam edi unga hech qanday mansab berilmagani bilan. Lekin baribir ham mansab xohlar edi Abbos podshoh. Shuning uchun bir kun kelib taxtga o'tirsam foydasi tegadi shu Faysal ibn Turkiyni deb shu Saudiyni masalan qamoqdan qochirib yubordi. Bu Abbos podshoh Faysal bilan ko'p qamoqda suhbat qilib o'tirardi mahbusligida. Ikkita g'arbda endi o'zlaricha bular borib dardlashib o'tirgan bir-biroq bilan. Bir kun Faysal unga aytdi, ya'ni Abbos podshohga. Najd o'lkasi Abdulloh ibn Sinyon degan bir qo'zg'olonchining qo'lida qolib ketibdi. Men shu qamoqdan qutulsam edim, Najdga borib olsam edim, undan podshohlikni inshaalloh to'g'ri olardim. O'zim afandimizga xizmatkor bo'lardim degan. Afandidan maqsad turk podshohlari. Haligacha endi afandi degan istiloh bor-da, shunchidan mana turk tilida qarasangiz yoki Misrda ham haligacha qolib ketgan afandi degan istiloh. Maqsad aytmoqchiki, Usmoniylarga bog'liqlik qilmay men o'zim qaytadan boshqarardim demoqchi. Pushaymonman degandek qilyapti-da qamoqda ya'ni. Bu yerda afandidan maqsad Muhammad Ali podshoh. Usmoniylarga tobi bo'lgan Misrda podshoh ya'ni. Shunday qilib qamoqdan qochsam men o'zim qaytadan Usmoniylarga tobi bo'lib davlatni boshqarardim dedi. Abbos unga va'da berdi. Men senga buni tadbir qilib beraman, qochishing degan. Va faqat bu ishni berkitsang, hech kimga aytma dedi. Ya'ni men senga qochirib yuborganligimni hech kimga aytmaysan degan. So'ngra oradan bir necha kun o'tgandan keyin Abbos podshoh
Misrni tashqarisiga otlar, aravalar olib kelib qo'ydi xufiyona. So'ngra Faysolni qamoqdan chiqarishlikka hiyla qilib qal'ani bavoblariga, darvozasi turgan qo'riqchilarga, ularga ya'ni sir uslubida ular bilan til biriktirdi. Ya'ni meni mahsulotlarim bor, Misrdan olib chiqib ketishim kerak, narsalarim bor, eshikni ochib ber menga degan. Tabiiyki, Abbos podshoh katta Misr podshohining nevarasi u. Oddiy askarlar, haligi darvozabon undan nimani olib chiqyapsan Misrdan, nimani olib kiryapsan so'rab o'tirmaydi undan. Shuning uchun ham shu darvozabonlarga aytgan, eshikni och degan, aravaga solib olib chiqib ketgan qamoqdan. Ya'ni kimni olib chiqib ketyapti? Saudiy Faysol ibn Turkiyni olib chiqib ketyapti ya'ni. Keyin haligi Misrdan tashqarisidagi otliqlarni olga olib borib, otlarga mindirib uni qoch degan. Shunda Saudiy Faysol ibn Turkiyni qamoqdan qochirib yubordi. Va unga qo'shib ba'zi atborlarni ham qochirib yubordi. Yordamchilaringga mening kerak-ku, borib bitta odam davlatni egallay olmaydi-ku. Hamma o'sha saudiylarni, qamoqdagilarni qochirib yubordi. Ular Najdga qarab ketdilar shu ketishda, ya'ni qochgan endi. Oradan 2 kun o'tib bu qochib ketganini xabari Ibrohim podshohga yetib bordi. Misr podshohining o'g'li. Keyin uni orqasidan askar jo'natdi ushlab kelishga. Endi qizig'i, xiylani qarang. Shu uni ushlab ketishga jo'natilgan askarlarni boshi bo'lib ushlarni yonida ana shu Abbos podshohning o'zi ham ketdi. Ushla uni, ushla, qanaqa qochibdi deb o'zi qochib yubordi bo'lmasam. Endi chunki o'zi o'tirib olsa shubhaga tushib qoladi-da, sen qochib yubording, nimaga bormayapsan. Ana shu uchun men boraman, o'zim ushlab kelaman deb o'zi chiqib ketgan ya'ni. 2 kun yurdilar. Tabiiyki, endi 2 kun ichida o'zi Najdga yetib olgan u Faysol. Va yetolmadi Usmoniylarning orqasidan. Qaytib keldilar. Ya'ni qochib ketdi shu bilan Faysol Turkiy. Faysol to'xtovsiz yurdi. Oxiri Jabal Shamir mintaqasiga yetib bordi. Ya'ni bu quruqlikdan qochgan, Misrdan Sinayga o'tib, Sinaydan Tabukka o'tib, shu bilan mana Saudiyaga kirib boryapti quruqlik orqali. Va o'sha Jabal Shamir degan tog'li mintaqalardagi Amir Rashid degan, Ibn Rashid degani bor edi. O'shani oldiga bordilar. U tanigan bularni, o'sha Saud podshohi ekanligini. U ularni yaxshi kutib oldi, hurmatli zatan joyiga qo'ydi. Endi podshohning bolalari podshoh bo'lgan endi bular, bir-birini taniydi. Va ularni mehmon qildi. So'ngra o'sha Ibn Rashidning qavmidan ko'p askarlar oldilarda ular Qasimga keldilar Saudiyadagi. Qasimga yetganlarida Qasim aholisi ham tanirdi bu Faysolni. Sobiq podshohdi endi o'sha yerlarga. Hamma aholi uni yaxshi kutib oldi. Odamlar uni mehmon qildilar va yaxshi manzilga tushirdilar. Shunday qilib Qasim shahridan ham askar to'ladi o'ziga. Va hammasi bo'lib katta bir armiyaga aylandi uni odamlar bilan qarang. Kechagina qamoqda yotgan odam bugun yana podshoh bo'lib qolyapti o'z-o'zidan. Ana shu Allohning so'zini tasdig'ida tu'til mulka man tasha va tanzi'ul mulka mimman tasha va tu'izzu man tasha va tuzillu man tasha biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qodir degan. Xohlagan odamingga shunday mulkni berib qo'yasan, xohlaganingdan shunday olib qo'yasan, xohlaganingni aziz qilasan, xohlaganingni xor qilasan, yaxshilik qo'lingda, hamma narsaga qodirsan. Ana shu uchun musulmonlar hech qachon bu qanday bo'lar ekan, nusrat deb umidini uzmasligi kerak. Bir kunda o'ylamagan joyizda podshoh bo'lib turgan odam gadoga aylanib qoladi. Gado bo'lib turgan odam podshohga aylanib qoladi. Hamma narsaga sen qodirsan degani shu, ya'ni siz o'ylamagan ishlaringizni Alloh tadbir qiladi. Mana shunday bo'lyapti hozir, kechagina qamoqda yotgan odam bugun podshohga aylanib qolyapti. Endi aholilar yaxshi ko'rishini qarangan shu Faysolni. Bu kim dedik? Usmoniylarga muxolifligi bilan tanilingan podshoh Saudiylardan. Nima yaxshi ko'ryapti aholilar? Qasimga borsa Qasim aholisi, boshqa yoqqa borsa boshqa yoq. Ana shu sababini aytdik, Usmoniylar yoki o'sha Usmoniylarga tobe bo'lgan Misr podshohlari arablarni jig'ga tegib qo'ygan. Shuning uchun ham ular o'zlarini podshoh qaytsa yaxshi ko'ryapti uni. Hammasi bo'lib bular armiyaga aylandilarda, keyin haligi Najd yerlarini egallab olgan qo'zg'olonchi Abdulloh ibn Sinyonni oldiga qarshi chiqishga, o'shanga urush qilishlik uchun u Riyozni egallab olgandi. U bilan urushdilar, ya'ni Faysol askarlari bilan haligi Abdulloh ibn Sinyon askarlari urushdi. Uni qamalga oldi Faysolni askarlari, oxiri uni qo'lga olib qamashdi. So'ngra uni qamoqda bug'ib o'ldirishdi Abdulloh ibn Sinyonni. Bu voqea 1258 hijriy yillarda bo'ldi. Shunday qilib Faysol yana mulkda mustaqil hokimga aylandi.
ishlarini to'g'irlab oldi. To vafot etgunga qadar 1282 yilga qadar Faysal yana o'sha ikkinchi Saudiya davlatini qaytadan tiklab boshqardi yana. Umrini oxirida uni ko'zi ko'r bo'lib qoldi Faysalni. Ko'ziga parda qoplandi. Yaxshi ko'rmasdi. Uni oldib yordamchisi turardi, kelgan odamlar unga tanishtirib xabar berib turardi. Keyin shunday qilib Faysal vafot etgandan keyin undan keyin uning o'g'li qoldi, Abdulloh ibn Faysal. Bu ham Saudiya amirlaridan ya'ni. So'ngra Abdulloh ibn Faysal bilan uning aka-ukalar o'rtasida ixtilof chiqdi, taxt talashuv boshlangan otadan keyin ya'ni. Va Abdullohdan qolgan aka-ukalar ishni olib qo'ydi. Va uning ukasi Saud ibn Faysal keldi keyin taxtga. Bu 3-chi Saud endi. So'ngra bu ham o'ldi. Undan keyin ish uning akasi yuqoridagi Abdulloh ibn Faysalga qaytdi yana. Shunday qilib Abdulloh ibn Faysal 1300-yilchi yillarga qadar hijriy taxtda o'tirdi. Lekin uning mulki zaif edi. Sababi oliy davlat, ya'ni Usmoniylar undan Ahsa Qatif mintaqasini olib qo'ygandi. Ya'ni Usmoniylar ularga urushdan to'xtamaganda Saudiylarga. Va Saudiylarga tobi bo'lgan Ahsa Qatif mintaqasini olib qo'ydi. Katta shaharlar bular Ahsa Qatif shaharlar haligacha shunaqa nom bilan nomlanadi Ahsa mintaqasi. Shuning uchun ham keyinchalik bu Saudning ishi zaiflashdi. Ya'ni Saud ibn Faysal. Yoki undan keyin uni o'sha ukasi, akasi Abdulloh ibn Faysalni. Va Qasim ahli ham uni to'atidan chiqib ketdi. Va davlat Usmoniyalar davlatiga tobi bo'ldi. Endi qarang, demak, odamlar ulardan bir yaxshilikni kutgandi. Ular esa odamlarni yaxshi boshqara olmadi. Shuning uchun odamlar ulardan uzilib, Saudlardan yana Usmoniylarga tobi bo'lib ketdi. Xalqqa kim yaxshi qarasa o'sha kerak ekanda, Maturidiy bo'ladimi, Vahobiy bo'ladimi, odamlarga qiziq yo'q. Kim odamlarga shu nonini bersa, suvini bersa, osmonni musaffoh bo'lsa bo'ldi unga. Shuning uchun ham qaytadan mana odamlar Saudiylardan bay'atini buzib, yana Usmoniylarga to'at ostiga kirdilar. Bu orada haligi Jabal al-Shamr mintaqasida Ibn Rashid degan amir bor edi dedik, uni ham saltanati kuchaya boshladi. U ham Saudlar oilasidan mustaqilligini e'lon qildi. Abdulloh ibn Faysal to'atidan chiqdi va davlat to'atiga kirdi. Davlatdan maqsad Usmoniylar davlati ya'ni. Va Usmoniylarga xaraj to'lay boshladi. Soliq ya'ni. Shuningdek Qasim ahli ham Vahobiylardan Saudiylar davlatidan ayrilib Usmoniylar davlatiga soliq to'lay boshladi ular ham. Amir ham Usmoniylardan edi ularda. Shunday qilib Saudiylardagi Abdulloh ibn Faysalni to'atida bor yo'g'i bir kichkina qabilalargina qoldi. Qolgan hamma chiqib ketdi ularning hukmi ostidan Usmoniylarga qo'shilib ketdi. Sabab boshqara olmadi bu Faysal ibn Saud.